Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan Backblogs kanal admini yana men Bektemir Xursanov. Bugungi videorolikimda ko'rishib turganimdan bahoyatda xursandman. Men sizlarga oldingi videolarim ham va bundan keyingi videolarim ham siz yosh bloggerlar va telefonda video montaj qilishni o'rganadigan hurmatli tomoshabinlar diqqatiga va ularning talablariga binoan bugun juda muhim bo'lgan bir videorolik chiqarishga ahd qildim va ushbu videorolikimda men sizlarga mana videomizning bosh qismida ma'lumki, videomizning bosh qismida, ya'ni telefonda orqa fonni boshqa fonlarga almashtirish, ya'ni green screen video effects'ni ya'ni telefonda, ya'ni onlayn Google browser orqali sizlarga orqa fonni boshqacha qilib, boshqa video yoki image qo'yib, men sizlarga qanday qo'yishni o'rgataman. Bu men sizlarga o'rgatadigan bu videorolik, ya'ni bu biron bir dastur orqali bo'lmaydi, yoki ya'ni programmasiz, Play Market'dan siz video skachat qilmaysiz. Hurmatli tomoshabinlar, videomizning boshlanishidan oldin sizlar Backblogs kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yib va videolarimga like va kommentar yozishda hech qachon charchamang deya ushbu videorolikimizni men sizlarga taqdim etishda davom etaman. Va keyingi videolarimni ham tomosha qilib boring, chunki keyingi videolarim xudo xohlasa biznes sohasiga oid videolar bo'lishiga harakat qilaman va men sizlarga biznes sohasiga oid bo'lgan eng yaxshi kreativ va effektiv videoroliklarni va motivatsion fikrlar va o'zimning biznes sohasiga oid bo'lgan motivatsion fikrlarim va qanday biznes qilish turlarini men sizlarga videoroligim orqali va shu Backblogs kanali orqali men sizlarga taqdim etib borishda davom etaman. Sizlar videoroligimni tomosha qilib, bitta like va kommentar yozishda charchamang deya videoroligimizni boshladik. Biz o'z smartfonimizga kirib olganimizdan keyin internetni yog'ib Google browserga kiramiz. Google browseriga unscreen deb qidiruv tugmasini bosamiz va o'zimizga o'sha kerakli sayt kelib chiqadi. Ya'ni ushbu saytga kiramiz. Ya'ni birinchi sayt, ya'ni o'sha unscreen'da birinchi saytiga kiramiz va sayt orqali men sizlarga o'sha orqa fonni olib tashlash va almashtirishni men sizlarga ko'rsataman. Qana bo'lmasa videoyimizni tomosha qilishda charchamang. Ushbu saytimiz orqali biz o'zimizga kerakli bo'lgan footage va hromekeylarimizni qo'yib yoki biron bir joyda olgan videolarimizni orqa foniga fon qo'yib olishimiz, video imijlarni to'g'ridan to'g'ri onlayn tarzda qo'yib olishimiz mumkin bo'ladi. Unscreen video sayti select video, ya'ni gif shaklda va video shaklda va image shaklda ham siz o'z smartfoningizga skachat qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun unscreen video saytiga kiramiz va videoyimizni belgilab saytimizga import qilib olamiz. Videoyimizni import qilib olganimizdan keyin sizga avtomatikki orqa fonni olib tashlaydi, ya'ni backgroundni olib tashlaydi va siz orqa fonga kerakli bo'lgan yoki o'zingizga yoqtirgan videolarni qo'yib yoki video yoki image ham qo'yib olishingiz mumkin bo'ladi. Juda ko'p green screen effects videolarni tomosha qilgan bo'lsangiz, orqa foni yashil rangda bo'ladi. Men misol uchun yashil rangli green screenimizni tanlab oldim va uni saytimizga import qilib olaman. Import qilib olganimdan keyin biz saytimizga kirganimizda biz birinchi o'rinda qiladigan ishimiz, ya'ni buni PK versiyaga
ötküzüp alışımız gerek boladı. Yani kompüterini versiyaga. Bu versiyaga ötkenden keyin telefonumuzga işlashimiz juda kolay boladı. Mana videoyimiz import bo'lishda davom etmoqda ve import bo'lgandan keyin saytimizning o'zi avtomatik shaklda orqa fonni olib tashlaydi. Mana qarab turibsiz, men tanlagan videoyimizni orqa fonini avtomatik olib tashladi va biz orqa foniga image va videolaridan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bu saytda juda ko'p video va imijlarimiz mavjud. Siz xohlagan bir video imijlarini tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Birma-bir men sizlarga ko'rsatib o'taman. Ushbu video, ya'ni o'zimizning green screenimizni oldinga va orqaga kattaytirish yoki kichkinaytirishimiz mumkin bo'ladi. Orqa fonga mana yashil fonni va qizil fonni yoki boshqa fonlarni men qo'yib ko'rdim. Siz ham biror-bir videolaringizga shunday qo'yib YouTube kanalingizda bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi va videolarni ham qo'yib olishingiz mumkin. Mana shu videoyimizning bosh qismida mening orqa fonimga shu yerdan olingan bir fonni qo'yib men sizlarga ko'rsatganman. Sizlar ham shunday qo'yib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu sayt e'tibor qiling, onlayn shaklda ishlaydi va siz videoni onlayn tarzda qo'yib, skachat qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Siz qarab turibsizki, bu yerdagi orqa fonlar video shaklda, rasm shaklda va gif shaklda ham bo'lishi mumkin. Bu yerda siz xohlagandek videolar bor, siz tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Men juda ko'p bu saytni ishlataman va ko'p videolarimda ko'rib boradigan bo'lsangiz, foydalanaman. Bugungi video roligimda ham foydalanganman. Image shaklda o'tsak, image shaklda ham juda ko'p imijlarimiz bor. Hattoki orqa fonga rasm ham qo'yib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu saytimiz green screen effects'ga moslangan va siz green screensiz ham shu videolarni qo'yib olishingiz mumkin bo'ladi. Xohlagan yeringizda, joyingizda videolaringizni qo'yib, orqa fonini tanlab olib tashlashingiz mumkin va orqa fonni almashtirishingiz ham mumkin bo'ladi. Va kelasi videoyimda men sizlarga juda qulayliklarga ega bo'lgan, ya'ni rasmlarni orqa fonni olib tashlash va qo'yishni o'rgatib boraman. Videoyimizni oxirigacha tomosha qiling va videoyimizda juda ko'p misol uchun mana men galereyaga download qilib oldim. Siz ham o'zingiz ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi. Va keyingi videolarimda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling deya Big Blogs kanaliga like va kommentariy yozishda hech qachon charchamang. Sog' bo'ling, xayr.